Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi biz shaharlar elektr ta'minoti fanidan amaliy mashg'ulotni, birinchi amaliy mashg'ulotni ko'rib chiqamiz. Hozircha iloji bo'lsa hozir qisqacha Londondagi nimasini sizlarga tushuntirib beraman, qisqacha mavzu haqida i amaliy mashg'ulot bo'yicha, masalan, ishlanishi bo'yicha. Sizlarda har bir bola uchun ham alohida topshiriq berilgan, shu narsani ishlab turib, topshiriq qismidan sizlar topshirishlaringiz ham mumkin. Shaharlar elektr ta'minoti fanini endi birinchi marta o'qilayotgani uchun sizlarni birinchi marta ko'rishayotganim uchun qisqacha ma'lumot aytib ketsam, hop, 28 para ma'ruza mashg'uloti, 14 para amaliy mashg'ulot, 14 para 14 soat, uzr, 14 soat laboratoriya mashg'uloti mo'ljallangan. Hop, birinchi amaliy mashg'ulotimizda biz shaharlarda umum foydalanuvchi elektr qabul qilgichlar, ko'cha va maydonlar tasnifini ko'rib chiqishimiz kerak. Shahar elektr iste'molchi energiya qabul qiluvchi ko'cha va maydonlarning tasnifi. Ko'rinyaptimi? Birinchi amaliy mashg'ulot ko'rinyaptimi sizlarga? Ha, ko'rinyapti. Xo'p. Shahar elektr iste'molchilari va energiya qabul qilgichlar. Shahar elektr iste'molchilarining o'zi bizga ma'ruza mashg'ulot mavzusi bo'lib bo'lmagan uchun sizlarga qisqacha ozgina aytib ketsam, 3 turga bo'linadi shahar elektr iste'molchilari. Birinchisi xonadon elektr iste'molchilari, umum foydalanuvchi, ikkinchisi umum foydalanuvchi elektr iste'molchilari, uchinchisi shahar elektr iste'molchilari. Endi xonadon elektr iste'molchilariga biz uyimizda ishlatayotgan elektr yoritish uchun ishlatayotganlarimiz, kompyuter, televizor, shunga o'xshagan uyni ichidagi, xonadonni ichidagi iste'molchilar shu ketadi. Ikkinchisi umum foydalanuvchi elektr iste'molchilarga misol tariqasida etajda oladigan bo'lsak, tushunishimiz osonroq bo'ladi. Etajda bitta xonadon ichidagisi xonadon elektr iste'molchilari bo'ladigan bo'lsa, bir nechta xonadon foydalanadigan elektr jihozlariniki umum foydalanuvchi elektr iste'molchilariga kiradi. Misol podyezdlar yoritishniki, lift qurilmalariniki, kondensatsion tizimlarniki. Bitta emas, bir nechta xonadon foydalanadigan bo'lsa, umum foydalanuvchi elektr iste'molchilariga kiradi. Uchinchisi bo'ladigan bo'lsa, shahar elektr iste'molchilari. Shahar elektr iste'molchilariga katta yo'llardagi ko'cha yoritishlar, keyin har xil misol chet ellarda ko'proq, misol yomg'ir yoqqan yoki boshqa narsa bo'lganda, qanaqadir bir zontiklar bo'lishi mumkin, misol smart zontiklar. Shunga o'xshagan umum foydalanuvchi mo'ljallanganlar, umum foydalanuvchi elektr iste'molchilari bo'ladi. Endi shu shahar elektr iste'molchilariga kiradigan ko'cha va maydonlar tasnifini ko'rib chiqamiz. Ko'cha va maydonlar tasnifida ko'chalarni yoritish uchun misol lampochkalarni qo'yilgan, chiroqlar. Ularda bir necha misol turlari keltirib o'tilgan. Sizlarga ko'rinyaptimi? Ovozim eshitilyaptimi? Ha, domla ko'rinyapti, ovozingiz kelyapti. Ha, yaxshi. Kelyapti. Xo'p, birinchisi, misol, buni ko'cha shaklida tasavvur qiladigan bo'lsak, ko'chalari bir tomonlama lampochkalar o'rnatilgan ko'chalarimiz bor. Xuddi shu ko'chalarni misol shakli. Hozir demonstratsiyani orqasida qolib ketibdi. Ikkinchisi bu B shaklidagi ko'chalar yoritish. Bu ikki tomonga apora qo'yilgan va uni o'rtasiga lampochkalar qo'yilgan holati. Bir tomonlama yoritish, ko'cha yoritish chiroqlariniki xuddi shu shaklda kelgan. Bu A shakldaginiki, misol, bu yerdagi birinchi bizi bu
ko'chamiz yorchi, faqat bir tomonlama ko'chalar yorchi A shaklidagi berilgan. İkincisi iki tomonlama yoritilishiniki, buniki topchi muammoroq bo'ldi. Olib chiqqan bo'lsa ko'rsataman. Hop. Uchinchisi bizda odatda ko'chalar o'rtasiga stolba qo'yadi-da, ikki tomoniga yoritgich lampochkalar qo'yib qo'yadi. Xuddi shu shakldagisi, masalan, bu shakldagisi V shakldagi yoritishga to'g'ri keladi. To'rtinchi bu ikki tomonlama yo'lning ikkita tomoniga lampochka o'rnatilgan holatdagisi ko'chalardagi bu. V shaklida bu mos keladigan yoritishlar. Keyin D shakldaginiki xuddi shu G shaklida o'xshaydi, faqatgina orasini shaxmat shaklida lampochkalarni qo'yib ketgan holatdagisiniki bu yerda aniqroq ko'ringan holati bor mana. Quyidagi shaklda qo'yilgani bu shu D shaklidagi lampochkalarga to'g'ri keladi. Bu yerdagi masalan aporal ikki tomonlama apora qo'yib turib, yuqori qismiga lampochka qo'ygan holatimiz hamda undan keyingilari bu Y shaklidagi, J shaklidagiga to'g'ri keladi. J shaklidagini ko'cha misolda qo'yilgan, mana ikki tomonlama apora qo'ygan bu oddiy misol ko'cha uchun. Xuddi shuni asfalt shaklida qilib turib, lampochkalar yoritilgan. Endi lampochkalarning umumiy holatda yoritilishdi, o'rnatilish shakllari shu shaklda bo'ladi. Endi biz sizlar bilan birinchisida ko'cha yoritishlar uchun qancha quvvat, qancha elektr energiya iste'mol qilinadi sutkaligi, ular tanar qancha tushadi, xuddi shu narsani hisoblashni bu yerda ko'rib o'tamiz. Bu yerda rayon miqyosidagi kichik ko'cha, har birtasi ko'cha yoki maydonni tasniflanishi. Keyin bu yerda ko'chaning uzunligi. Sizlarga berilgan amaliy mashg'ulotda qaysi hududda rayon yoki mahalla yoki magistral ko'cha shaklida beriladi-yu, ularni ko'chaning uzunligi beriladi hamda tayanchlar orasidagi masofa. Har bir lampochkani o'rnatilgan quvvati. Bu bo'ladigan bo'lsa, ABVGda bu yuqori qismidagi misol shakl. Agar A shaklda bo'ladigan bo'lsa, faqatgina bir xildagi nima qo'yilgan bo'ladi. Bir tomonlama lampochka. B shaklda ham misol ikkita tayanch bo'lgan lampochkani o'zi bittadan. B shakldan boshlab turib, har bitta to'shga nisbatan ikkita lampochka qo'yilgan sanab ketiladi. Hop, masalaga o'tadigan bo'lsak, tushunarliroq bo'ladi. Misol 500 metr uzunligidagi magistral quvvatga 100 vatt bo'lgan akva lampochkalar yoritish maqsadida o'rnatilgan. Uzunligi 500 metr ekan. Bu yerda ko'rayapman, uzunligi 500 metr, qaysi bitta rayon miqyosidagi o'rnatilgan quvvati bizda. Hop, 100 vatt ekan. Tayanchlar orasidagi masofa. Agar tayanchlar orasidagi masofani ko'rganimizda, mana bu tayanch bilan bu tayanch orasidagi masofa berilgan. Shu nazarda tutilyapti. Tayanchlar orasidagi masofa 25 metr buni tashkil qiladigan bo'lsa, aksariyat ko'chaning ortishi uchun yetkazib beriladigan maxsus elektr energiyani hisoblang. Bizga ma'lumki, o'sha agarda kechki payt bir vaqtda yoqiladigan bo'lsa lampochka, agarda 50 ta lampochka o'rnatilgan bo'lsa 50 ta lampochka baravar yonadi. Xonadonning ichida misol 10 ta lampochka bo'ladigan bo'lsa 10 tadan 8 tasi yonib, 2 tasi o'chiq bo'lishi mumkin bo'lsa 6 tasi yonib, 4 tasi o'chiq bo'lishi mumkin, lekin ko'chani yoritishda hammasi baravar holatda yonadi. Umumiy holatda quvvat qanday qilib hisoblaymiz? Bizda umumiy ko'chaning uzunligi bor. Misol 500 metr. Tayanchlar orasidagi masofa bor 25 metr. Demak, 20 ta tayanch qo'yamiz i shunaqa hisoblanadiki buni orasidagi masofa 25 metr bo'ladigan bo'lsa, hop, bitta qo'shimcha ortiqcha bo'ladimi? Misol bitta, ikkita, uchta. Bitta 75 metr masofada 25 ga bo'lsak, uchta bo'lish kerak. Keyin oxirgi tayanch bilan bitta qo'shimcha shaklda bo'ladi. Biz lampochkani hisoblayotganimizda. Shaharlarni hisoblayotganda shunaqa narsa bo'ladiki, misol Marg'ilon bilan Qo'shtepa bo'lsa, Farg'ona bilan qaysi Qo'shtepa bo'lsa, Quvantini oraliq ko'chalarni hisoblayotganda ko'chani qaysidir qismi qaysidir shaharga tegishli bo'ladi. Ko'chani misol o'rtada chegaradagi ma'lum bir qismi Farg'ona shahriga qaraydigan bo'lsa, ma'lum bir qismi Quvaga qaraydigan bo'lsa, faqatgina shu qismida uchun ham hisob kitoblarni to'lovlarni amalga oshirish shu shahar uchun mas'ul bo'ladi. Shuning uchun umumiy maydon nimani hisoblayotganda tayanchlar orasidagi nechta 20 ta stolba bilan i plus 1 qilib olamiz. Keyin endi bizda lampochkalar soni chiqadigan bo'lsa,
nimaniki? Ishlash vaqtiniki. Hozirgi paytda misol, kech payt yorug' tushayotgan payt 6:30, 7 lardan boshlab yorug' tushyapti, qorong'i tushyapti. O'rtacha 6:30 deydigan bo'lsak, ertalab yorug' tushishi bo'ladigan bo'lsa, shu 5:30 larga to'g'ri kelyapti. Bunda bizda ko'cha lampochkamizni yoritishi 11 soat vaqt sarflaydi. Demak, sutkasiga bizda 20 ta lampochka olgan bo'lsak, 20 ta lampochkamiz 11 soatdan tashkil qiladi. Bizda o'sha ba'zi o'sha fizika kursi yo'qsam, energetika boshlanish kursini bo'yicha quvvati formulasi, elektr energiyasining formulasi, quvvati vaqtga ko'paytiramiz. Bitta lampochkani bir sutka davomida sarflangan elektr energiyasi kelib chiqadi. Endi bu yerda agarda bizda lampochkalar soniga ko'paytirib qo'yadigan bo'lsak, o'sha qaysi bir ko'chamizni bir sutka davomida sarflangan elektr energiyasi chiqadi. Bu yerda bizda 20 ta lampochka chiqdi. Hozir yani 500 metr masofada 25 ta bo'lib 20 ta lampochkamiz chiqdi. 20 ta lampochkamiz har birini quvvati 100 vatdan hozirgi holatda 11 soat 9 soat bu yerda vaqt qo'yilibdi. Vaqtni 9 soat o'rniga 11 soat olishimiz kerak bo'ladi hozirgi kunda. Endi agar yozgi vaqtga qaytadigan bo'lsak, 7 da misol yo avgust oylari, sentyabrda, hop avgustni o'rtalarida oladigan bo'lsak, 7 da kech payt yoqib turib, 7 da 4 da lampochka o'chiradigan bo'lsa, 9 soat vaqt sarflaydi degani. Avgust oyi uchun sarflanadigan elektr energiya bir sutkasiga 500 metr uchun 18 kilovat soat elektr energiya sarflayapti. Bu yerda soat birlikda soat qolib ketibdi. Endi bir sutkaniki bizga ma'lum bo'lgandan keyin bir oylikni hisoblash uchun bir oyda 30 kun bor, o'rtacha hisobda umumiy chiqarilgan natijani 30 ga ko'paytirib qo'yamiz. Bir oydagi sarflanayotgan elektr energiyasi 540 kilovat soat. Endi yoz mavsumi uchun, qish mavsumi uchun mana alohida hisoblangan holat. Yillik elektr energiyasini hisoblash uchun bir sutkadagi o'rtachasini olamiz deb 365 ga ko'paytirib yillik elektr energiyasini quramiz. Endi sutkalik grafigi bularda ham tekis shaklda chiqiladi. Sizlarda ham hali keyingi semestrda amaliy mashg'ulotlarda hisoblayotgan kurs loyihamiz ham bor. Xuddi shularda bunga yana alohida to'xtalib o'tamiz. Sizlarda ham hozirgi topshiriq shaklida shunaqa bo'ladiki, jurnaldagi nomeringiz qaysi nomerdagi jurnaldagini bilasiz. Misol 14-chi nomer bo'ladigan bo'lsa, asosiy maydon yo'lagi. Uzunligi bor, tayanchlar orasidagi masofa bor, lampochkamizni nimasi bor, yoritish quvvati hamda Y shaklidagi. Y shaklidagi sxemadagi yoritishni ko'radigan bo'lsak, demak bitta tayanch, bitta lampochka ketyapti. Agarda nimamiz, shaklimiz qaysi misol J shakli to'g'ri keladigan bo'lsa, bitta tayanchga hozir 3 ta lampochka to'g'ri kelyapti. Bu yerdagi hisob kitob qilayotganda har bir lampochkani umumiysini olayotganda bu yerga lampochkalar soniga ham ko'paytirib turib chiqamiz. Xuddi shu shaklda hisob kitobni amalga oshiramiz. Ko'cha va maydonlarda oz ko'chalarda elektr yoritishni hisoblash quvvati energiyalari. Xuddi shu shaklda bo'ladi. Savollaring bormi ular? Eshitildimi?